Tataristonning Yelabuga va Nijnikamsk shaharlaridagi korxonalarga 2-aprel kuni dronlar hujum qildi. Bu haqda respublika rahbari Rustam Minnixonovning matbuot xizmati xabar berdi. Hodisa oqibatida bir necha kishi jabrlangan, ammo jiddiy vayronagarchiliklar haqida xabar berilmagan. TASS nashri 2 kishi jarohat olganini yozmoqda. Ba'zi Telegram kanalining xabariga ko'ra, dron hujumi oqibatida 5 kishi jabrlangan. Xabarda 3ta dron Alabuga maxsus iqtisodiy zonasi hududiga qulagani ta'kidlanadi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, zavodlardan biri va yotoqxona shikastlangan. Portlashlar ertalab soat 6:00 sodir bo'lgan deb yozmoqda Mash Telegram kanali. Shot Telegram kanaliga guvohlarning aytishicha, dron hujumi Yelaz nefti produkt neftni qayta ishlash zavodida sodir bo'lgan. Ularning so'zlariga ko'ra, ertalab soat 7:00 Alabuga maxsus iqtisodiy zonasidagi mahalliy yotoqxona hududida 2ta dron qulagan, keyin bir nechta portlash sodir bo'lgan. Yangilangan ma'lumotlarga ko'ra, Tataristonda dron hujumi natijasida 6 kishi jarohat olgan. Shifokorlar ko'rigidan o'tgan 3 kishi allaqachon uyiga jo'natilgan. Yana 3 nafari kasalxonaga yotqizilgan. Shuningdek, hujumda ishtirok etgan barcha dronlar NATO mamlakatlari uskunalari bilan jihozlanganini ma'lum bo'ldi, deb xabar berdi Alabuga maxsus iqtisodiy zonasi.